ishlab chiqarish faoliyatiga oid yana bir ma'lumot o'tgan 6 oyda respublikamizda chorvadorlar tomonidan 5.1 million tonna sut olingan hududlar kesimida yetishtirilgan sut hajmiga e'tibor qaratamiz samarqand viloyatida olti ming tonna xorazm viloyatida besh ming tonna qashqadaryo viloyatida besh ming tonna farg'onada to'rt ming tonna toshkent viloyatida to'rt ming tonna buxoroda to'rt bir ming tonna surxondaryoda to'rt yuz yigirma beshu o'ndan besh ming tonna andijon viloyatida uch yuz qirq bir butun o'ndan besh ming tonna namangan viloyati esa uch yuz o'n sakkizu o'ndan besh ming tonna jizzaxda ikki yuz sakson beshu o'ndan bir ming tonna navoiy viloyatida ikki yuz yigirma biru o'ndan to'rt <-tons> ming tonna sirdaryoda bir yuz oltmish sakkizu o'ndan to'rt ming tonna va qoraqalpog'iston respublikasida bir yuz o'ttiz ikkiyu o'ndan ikki ming tonna sut olingan mavzudan uzoqlashmaymiz